Assalomu alaykum aziz o'quvchilar. Bugun biz sizlar bilan informatika va axborot texnologiyalari darsini boshlaymiz. Demak, bugungi mavzuyimiz takrorlash darsi, ya'ni o'tgan darslarni takrorlash maqsadida sizlar bilan amaliy mashg'ulot olib boramiz. Demak, dasturni ishga tushirib olamiz. Demak, flash dokument qilib yaratib oldik. Bu yerda biz sizlar bilan matnlar bilan ishlaymiz. Demak, so'z matn kiritamiz. Demak, Photoshop sözünü kiritib oldik. Biz Photoshop sözünü flash sözüge perexodini, ya'ni o'tish jarayonini ko'rib chiqamiz. Demak, tekstni yaratib oldik, kerakli rangini belgilab olamiz va uni kerakli hajmga keltirib olamiz. Ya'ni kichikroq qilib olamiz boshlanishida. Bu yerda biz transformatsiyaga murojaat qilamiz. Bizga standart shrift kerak emas. Biz bunu o'zgartirmoqchimiz. Shu uchun biz bunu har birini alohida-alohida ko'rinishga keltirib olishimiz kerak bo'ladi. Break up. Demak, har bir bukvani, har bir harfni bizda alohida qilib berdi. Endi har birini alohida-alohida belgilab, yana break upga biz murojaat qilamiz. Shunda biz bemalol shriftni xohlaganimizcha o'zgartirishimiz mumkin bo'ladi. Demak, mana ko'rishingiz mumkin. Har biri alohida-alohida xohlagan joyimizga olib o'rnatishimiz ham mumkin ekan. Biz matnni buzmagan holatda, demak, shunday qoldiramiz va umumiy ko'rinishini kattalashtirib olamiz. Transformatsiya orqali, demak, kattalashtirib olamiz. Qaysi tarafga tortsak, shu tarafga cho'zilib, o'zgarib boradi. Demak, biz shriftni standart ko'rinishini, demak, biroz o'zgartirib yubordik. Chunki biz perexod qilmoqchimiz, ya'ni harfdan matndan matnga o'tishni bajarishimiz kerak bo'ladi. Shu uchun biz shu usuldan foydalandik. Photoshop so'zini yozdik va yana yangi frame yaratib oldik. Demak, F5 ni bosmasdan ham, demak, framega o'tib olishimiz mumkin. Demak, frame yaratib oldik. Bu yerga esa flash so'zini kiritamiz. Ahamiyat bergan bo'lsangiz, Photoshopni ko'k rangda, Flashni esa qizil rangda kiritmoqdaman. Bu dasturlarning asosiy rangi hisoblanadi. Shu uchun shu rangda qoldik. Buni ham, demak, Photoshop so'zida qilgan ishimizni yana takrorlaymiz va kerakli holatga keltirib olamiz. Break up qilishni unutmang. Demak, birinchi nuqtamizda Photoshop va ikkinchi nuqtamizda flash so'zlari paydo bo'ldi. Endi bular o'rtasidagi o'tish jarayoni, ya'ni perexodni ko'rsatib berishimiz kerak bo'ladi. Twin orqali shape'ga murojaat qilamiz. Ko'rishingiz mumkin. Demak, Photoshop flash so'ziga aylandi. Yana test qilib ko'ramiz. Ko'rishingiz mumkin. Demak, quyidagi ko'rinishga ega bo'ldik. Va bunu o'chirib, biz oxiriga yana Photoshopni qo'yib qo'yamiz. Demak, flash so'zini biroz cho'zamiz. Buni umumiy belgilab olib, Ctrl C, ya'ni nusxa olish tugmalarini bosib olamiz va flashni F5 orqali surib yoki yangi frame yaratib olganimizda u avtomatik tarzda suriladi va oxirgi nuqtamizga Photoshopni yana joyiga qaytarib qo'yamiz. Bu yerda biz, demak, Photoshopdan flashga o'tadi va flashdan Photoshopga o'tib, Photoshopdan yana flashga qaytish amalini bajarishimiz kerak bo'ladi. Demak, flash va orqaga, ya'ni oldinga va orqaga, demak, amalni bajarmoqda. Demak, quyidagi ko'rinishga keltirib oldik va biz buni yopamiz. Endi esa yana qo'shimcha amallar bajaramiz. Yana yangi qatlam yaratib oldik. Aylana uskunasi orqali biz bu yerga, demak, aylana chizib oldik va uni rangini quyib olamiz. Xohlasangiz gradientli, xohlasangiz oddiy rang qo'yishingiz mumkin. Demak, kerakli hajmga keltirib olamiz. Men ataylab shunday ko'p xildagi ranglarni tanladim, ya'ni gradientdagi. Bu yerda biz rangdan rangga o'tish jarayonini ham yana bir bor ko'rib chiqamiz.
Ve frame orqali biz yangi frame yaratganimizda biz vaqtini cho'zib oldik bunu ya ki F5 tugmasi orqali o'zingiz birma-bir cho'zib chiqishingiz mumkin ekan. Keyingi qiladigan ishimiz esa biz demak ko'p qirrali, ya'ni bu yerdan yulduzcha yaratib olishimiz kerak bo'ladi. Optionga kiramiz va bu yerda demak 5 qirrali bo'lishi kerak edi. Demak bizga bunday ko'rinishdagi figura kerak emas. Biz starni belgilashimiz kerak va yulduzni belgilab chizib olamiz. Bunga esa boshqacha rang quyib olamiz. Demak o'zingiz xohlagan rangingizni quyishingiz mumkin ekan. Biron bir rangni tanlaymiz va quyib olamiz. Va belgilab oldik. Demak, menga quyidagi ko'rinishdagi yulduz ma'qul bo'ldi. Bu yerda ko'rishingiz mumkin, chet qismlari qora rangda, o'rta qismi qizil rangda. Demak, bu yerda bitta rangni o'zida rangdan rangga o'tish qismi bor. Endi biz birinchi figuramizdagi gradientdan bu gradientga o'tishni ko'rib chiqamiz. Kerakli bo'lgan qismga keltirib oldik holatga va o'rta qismga joylab olamiz. Endi esa tekshirib olishimiz kerak bo'ladi. Demak, biroz hajmini o'zgartiramiz. Va birinchi va ikkinchi bo'limni tekshirib oldik. Bu yerda yana twinga murojaat qilib shape'ni bosib qo'ydik. Demak, avval ko'rinishidan, aylana ko'rinishdan biz yulduzcha ko'rinishga o'tmoqdamiz va ranglarning o'zgarishini ham ko'rib chiqamiz. Test move'ga murojaat qildik va animatsion holatini ko'rishingiz mumkin. Quyidagi holatga ega bo'ldi. Buni ham o'chirib olamiz. Biz sizlar bilan yana bir amalni ko'rib chiqamiz. Flash dokument yaratib, OK tugmasini bosamiz. Rang tanlab olamiz va bu yerda biz sizlar bilan bulut chizamiz va bulutlar orasidan sharni, ya'ni pufakni uchib ketishini ko'rsatib berishimiz kerak bo'ladi. Demak, o'tgan amaliy mashg'ulotda biz sizlar bilan mo'yqalam orqali rasm chizishni ko'rib chiqqan edik. Demak, bulutlarni mo'yqalam orqali yaratib olamiz. Mo'yqalamda chizayotganimning sababi uning kontur qismi, ya'ni chet qismi juda ham chiroyli ko'rinishga ega bo'ladi. Demak, xuddi shu tariqada biz 3 ta bulut tushirib olamiz. O'tgan darslarda men sizlarga aytib o'tgan edim. Agar shu amallarni elektron planshet orqali amalga oshirsangiz, bu sizga juda ham qulaylik yaratadi. Demak, rang quyib olamiz. Bu yerda rang quyilmadi, chunki bulutimizda biroz ochiq joy qolib ketibdi. Shuni biz, demak, yopib olib va rangini quyib oldik. Endi esa biz umumiy ko'rinishni ko'rib, uni kerakli joyga joylashtirib olishimiz kerak bo'ladi. Endi layerni nomini, ya'ni qatlamning nomini o'zgartirib olamiz. Bulut deb nom berdik. Adashib ketmaslik uchun har bir qatlamni o'zini nomini berganimizda, shunda biz ularni qaysi birdan foydalanayotganimizni adashtirib qo'ymasligimiz kerak bo'ladi. Yana bir qatlam yaratib oldik. U yerga esa shar deb nom berdik. O'sha qatlamni ustiga bosgan holda biz sharni, demak, chizishimiz kerak bo'ladi. Endi hozir qiladigan ishimiz shift tugmasi orqali ikkita qatlamni ushlab turib, demak, F5 tugmasini bosib chiqdik va bir vaqtning o'zida ikkita qatlamni, sloyni bizga, demak, vaqtini surib berdi. Endi biron bir rang tanlab olamiz oldindan. Gradient qilsak, bizda yana ham chiroyliroq, obyomli ko'rinishga keladi. Demak, biz avval uskunasidan foydalangan holda sharni yaratib oldik. Endi esa qalamcha orqali, demak, sharni iplarini ham chizib olishimiz kerak bo'ladi. Biroz yaqinlashtiramiz Ctrl plus tugmalari orqali va past qismini chizib olamiz. Unga ham rang quyamiz. Ko'rishingiz mumkin. Endi hozir
yana qalamga murojaat qilamiz. Qalam orqali biz ipni chizib ko'ramiz. Demak, chizdik. Bu yerda ko'rishingiz mumkin. Boya men sizlarga aytib o'tgan edim. Demak, biz avvalni tanlashimiz kerak. Shunda bizda ipimiz juda ham mayin va chiroyli ko'rinishda bo'ladi. Demak, o'xshagunicha, o'zingizga yoqqanicha, demak, buni bir necha marotaba chizib ko'rishingiz mumkin. Agar sizga yoqmay qolsa, Ctrl Z yoki Delete tugmalari orqali olib tashlashingiz ham mumkin bo'ladi. Demak, biz ipni chizib oldik va kontr qismini olib tashlaymiz. Uni birinchi uskunamiz orqali belgilab va delete tugmasini bosishimiz kerak bo'lar edi. Endi esa ip qismini yana ham chiroyliroq qilib chizib olamiz. Bu uchun biz kontr plus tugmalari orqali yaqinlashtirib oldik va qora rangni tanlagan holda, demak, ipni chiroyli ko'rinishga keltirib oldik va umumiy holatni ko'ramiz. Va sharni belgilagan holda Ctrl G tugmasini bosishni unutmang, chunki shar boshqa, ip boshqa bu yerda. Shuning uchun biz buni bitta sloy qilib olishimiz kerak bo'ladi. Endi ko'rishingiz mumkin, qatlamlarni o'rnini alishtirib qo'ydim. Bulut tepa qismida turibdi, sharni pastga tushirib qo'ydim, chunki shar bulutning orqasidan o'tishi kerak. Birinchi va ikkinchi planlar haqida biz avvalgi darslarda sizlar bilan gaplashgan edik. Shu uchun biz buni orqa planga qo'yib qo'ydik. Endi sharni harakatini ko'rib chiqamiz. Yangi frame yaratib oldik va sharni biroz surib qo'ydik. Va demak, create motion yoki qo'lingizda klaviatura orqali Ctrl G tugmalarini bosganimizda ham xuddi shu holatga keladi. Demak, F5 tugmasini bosgan holda buni yana surib olamiz vaqtini. Yana yaratib olamiz. Demak, sharimiz biroz chetga, ya'ni chap qismga qiyalashib tepaga chiqadi va sekin o'ng tarafga yuqoriga chiqib ketishni ko'rsatib beramiz. Endi esa yana shape ga murojaat qilamiz. Ko'rishingiz mumkin, quyidagicha rangi, demak, qatlamning rangi ham biroz o'zgarmoqda, demak, bizni amalimiz to'g'ri ketmoqda va quyidagi belgi paydo bo'lmoqda. Va har bir, demak, o'tish jarayoniga, ya'ni perexodga xuddi shu amalni bajarib chiqamiz va oxirida, demak, shart chiqib ketishini ko'rishimiz mumkin ekan. Endi esa buni test qilib tekshirib ko'ramiz. Ko'rishingiz mumkin, sharimiz chiqib ketmoqda. Aziz o'quvchilar, bugungi darslarimiz shulardan iborat edi. Har bir vazifani o'z vaqtida bajarib, kundalik.com saytiga joylashni unutmang. Xayr, salomat bo'ling.